Mana shu постоянно bo'lsa bilmaydi, shu yerdan biz har xil narsalardan water drop ko'ramiz. Bizda ikkita imkoniyat bo'ladi. Ishlardan qilishimiz kerak. Mana nihoyat tugmalarni ham yo'q qildim. Endi sizlar yaxshiroq ko'rinsa kerak. Mana unda videoga ketdi. Birinchi qiladigan narsamiz ikkinchi like bosib kanalga obuna bo'linglar. Birinchi qiladigan narsamiz water drop ekan. Like bosib kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Buning imkoniyat water drop oson. Birinchi imkoniyatdan tepa qanday chiqishni o'ylab qo'yganman. Endi o'ylamiz bo'ldi. Tepadan chiqamiz. Kravatni shu tepadan chiqam bo'lishini qo'yganman. Keyingi qilgan narsamiz buni nimani bilmayman. Mana shunday qilamiz. Qilamadim. Ikkinchi imkoniyatni balki qilarman. Ikkinchi imkoniyat ikkinchi imkoniyatda o'taladim. O'lamiz endi. Narsalar yonib ketdi. Keyingi qiladigan narsamiz somon. Inventarımdan somon. Somondan qilish kerak. Vata, assalomu alaykum. Narsalar yonib ketdi, pastga ketibdi. Menga keyingisi nima? Kravat. Buni o'ttalaymiz. Ana, jon ko'p ketdi yoki o'ttaladi. Ya kravatni buzish kerak. Kravatni spam o'qib ketaman. Hatta hozir to'g'rilayman. Men kechqurun uxlab oldim. Endi esa chetda spam bo'lishim kerak. Keyin bu yoqqa o'tamiz. Keyingi qiladigan narsamiz ham bu juda qiyinroq bo'ladi, lekin o'talaymiz degan umiddaman. O'taladim. O'taladim birinchi kunida. Yes. Ya yonmayapmanmi? Ya nimasmi? Lavada yonmayapman. Ha, lavada yonib olovga qarshilik effekti bor ekan menga. Mayli, hozir tepaga chiqib qoling. Mana uni ham o'taladi. Keyingi qiladigan narsamiz. Yog'ini. Birinchi joyda o'talarmadim. Bitta bitta pastga tushib oldik, ya'ni somonni buzib oldik. Bundan pastga tushib, somonni olamiz. Demak, o'yla olamiz. Somon xalaq beryapti menga. Somon ustiga tushib qolaman deb shuni tushib qo'yarman sizlarga. Hammasini o'taladi. Buni o'tarolmasam. Buni o'tala olmadim. Onachilar oxirgisini o'tala olmadim. Mayli, lekin hammasini o'talab oxirgisida o'talaman. Video yoqqan bo'lsa like bosib, obuna bo'linglar. Keyingi video haqida gapirib o'tadigan bo'lsam, keyingi video Sapir One blok bo'ladi. Qiziqarli karta. Shuning uchun albatta like bosib, obuna bo'linglar. Mega bloklar ikkinchi qismi nima chiqmayapti desanglar, mega bloklar ikkinchi qismi chiqmaydigan, chunki u kartani ukam o'chirib yuboribdi. Shuning uchun u chiqmaydi endi. Mayli, u chiqmasa ham, lekin u kartani bilib oldi, bitta maqsad o'taladi. Like bosib, obuna bo'linglar. Hammaga xayr.